Koy bakarlar, mol bakarlar, birgelikte yığılıp alıp, şimdi vaxtları kop. Bu oyunki cüzdeki hatta takip koyulgen, çünkü ularga umumay ziyan keltirişi mümkün. Mert ziyan keltirip koyduken olsayız, cinayi cevaplarlı bir oluşu mümkün. Tadbirkarlarına ink milyonlab dolarlarga bo'lgan shartnomalari aynan golf o'yini paytida amalga oshiriladi. Hech qanaqa jinoiy javobgarlikka tortilmaysiz. 100 yil davomida yo'qolib ketdi va keyin mana shunday professional tarzdagi to'plar paydo bo'lishni boshladi. Yilda Apollon 14 maxsus missiya bo'lgan amerikalik kosmonavtlarni oyga borishi bo'yicha. Oyga shundoqqina qo'rib tushgan amerikalik kosmonavt Alan Shepard mana shunday klyushkani olgan, shunday to'pni qo'ygan va oyni ustida turib birinchi va oxirgi marotaba golf o'ynagan edi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Orlando shahri, Florida shtati Amerika Qo'shma Shtatlariga xush kelibsizlar. Bugungi video orqali sizlarga mana shu gentlemanlarni o'yini bo'lmish golf haqida eng qiziqarli 5 ta faktlarni aytib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Hozirning o'zidan bitta like qo'yib qo'yamiz va ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Golf o'yini Shotlandiyada 14-asrda paydo bo'lgan edi. O'sha paytda qo'y boqarlar, mol boqarlar birgalikda yig'ilib olib, endi vaqtlari ko'p. Bilasizlar, o'sha mol boqar va qo'y boqarlar maxsus bir shunaqani bir kaltaklar bo'lgan. O'shalar bilan birgalikda o'zlari yasagan to'plada, u to'plarning ichida, demak, qushlarni patlari va atrofda esa bir teri, oddiy terini turib, mana shunday to'plar yasagan va o'sha paytda bundek, demak, cho'paklar bo'lmagan edi, maxsus. Mana. Chunki aynan bularning ustiga to'p o'tkaziladi. U toplar aynan o'sha ichida pati bor toplar oxiriga demak 100 yil davomida yo'qolib ketdi va keyin mana shunday professional tarzdagi toplar paydo bo'lishni boshladi. Demak, bunday cho'paklar esa paydo bo'lganiga ham 100 yilga yaqin. Oldinlari demak bunaqa qilmasdan odamlar tuproqni bundoq qildi. Ko'paytirib qo'yishardi, ustiga to'p qo'yib qo'yishardi va o'ynashni boshlashar edi. Bu bizni golf bo'yicha bugungi eng birinchi faktimiz. Statistika ma'lumotlariga qaraganda, tadbirkorlarni eng millionlab dollarlarga bo'lgan shartnomalari aynan golf o'yini paytida amalga oshiriladi va imzo qo'yiladi. Tadbirkorlar yig'ilishadi. Bu yerda ikkalasi navbatma-navbat mana shunday ajoyib to'plarni demak urushadi va o'sha paytda o'z kelishuvlarini, detallarini kelishib olishadi va aynan o'sha paytda eng katta mega shartnomalarga imzo qo'yiladi. Aytgancha Amerika Qo'shma Shtatlari 45-chi prezident Donald Tramp ham o'z kitobida, agarda bu kitobni o'qimagan bo'lsangiz, juda ham tavsiya qilaman. Iskustvo zaključati sdelki, ya'ni shartnomalar tuzish san'ati degan kitobi bor. O'sha yerda ham shuni yozganki, aynan golf orqali golfga o'z partnyorlarini taklif qilgan holda o'z shartlarini o'sha paytda ularga sekingina chiroyli tarzda tushuntirib qo'yardi va katta shartnomalarga imzo qo'yar edi. Bu bizni bugungi ikkinchi faktimiz. Avstraliyada bunday golf klublar xuddi Amerika Qo'shma Shtatlari Buyuk Britaniyaga o'xshab juda ham ko'p. Lekin bilasizlarki, Avstraliyada kenguru hayvonlariga e'tibor juda ham katta va ularga umuman ziyon keltirishi mumkin. Mas ziyon keltirib qo'ydigan bo'lsangiz, jinoiy javobgarlik bo'lishi mumkin. Lekin golf qoidasi bo'yicha shunaqa bir qonun borki, siz golf o'ynayotgan paytingizda bilib bilmasdan, bilsangiz ham mayli, o'z to'pingiz bilan kenguruga qarab tegan bo'lsangiz, demak hech qanaqa jinoiy javobgarlikka tortilmaysiz. Avstraliyada golf va kenguru bo'yicha vaziyat mana shunday va bu bugungi bizning 3-chi faktimiz. Golf paydo bo'lganiga juda ko'p asrlar bo'lganiga qaramasdan, unga rasmiy qoidalar 1754-yilda rasman chop etilgan edi. Va bu bizning bugungi 4-chi faktimiz. Dunyodagi eng qimmat golf klyushkalaridan biri 1998-yil 7-mayda Glasgow'da sotilgan edi. 150 ming dollarga eng dunyoni mashhur auksionlardan biri Christie's'da. Yomon emas-a? Unchalik qimmat emas. Yoki qimmatmi? Iltimos, ha yoki yo'q javobini ushbu videoning tagida
qoldirishlaringizni iltimos qilaman va bu bizning bugungi eng oxirgi 5-chi faktimizdir. Bundan oldin aytib o'tganimizdek, golf 14-asrda Shotlandiyada paydo bo'lgan edi. Va roparosi 1 asrdan keyin qirol Yakov 2-chi tomonidan bu o'yinga juda katta taqiq qo'yilgan, chunki odamlar barcha ishlarini tashlab aynan golf bilan shug'ullanishni boshlagan edi. Lekin menimcha agarda time management qoidalariga biz amal qiladigan bo'lsak, albatta golfga vaqt topamiz va buning uchun bizga taqiqlarni kerak yo'q. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat dislike bilan tashirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi 2-ta kanal bor. Mr. Otabek Times, u yerda siz demak, premyeralarni hamda ijodimning birinchi namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv va senzurasiz suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Ularga ssilkalarni mana shu video tagida har tomonga qarashga qoldiraman. Demak, bizni asosiy kanalga, ya'ni Mr. Otabek TV kanaliga ham obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, hozirning o'zida ushbu videoni tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Shunaqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Arvandoda golf klublarida ko'rishgandi. Ko'rishguncha.